Mana mototsikl sotiladi, mana shu mototsikl. Hamma yoq ishlaydi. Mana qilsak bag'i yonadi. Mana qilsak podparniklar yonadi. Podparniklar yondi. Mototsikl mana. Sotiladi shu mototsikl. Podparniklar yonadi. Hamma yo'q ishlaydi mototsikl. Mototsikl holatlari mana. Sotiladi mana shu mototsikl. Kimga kerak bo'lsa 90lik 363 51 46. Mana shunga telefon qilsalar meni nomerim. Mototsikl birinchi remont gilzasi, motori ham birinchi marta ochilishi. Ochilgan emas motor, toza mototsikl. Remont birinchisi, birinchisiga ishlatdim 25 ga. Birinchi remont. Motor ochilishi ham birinchi marta ochilishi. Javob beraman bu narsaga. Hamma yo'q ishlaydi mototsikl. Mana holatlar, mana bu yo'llari. Hamma yo'q ishlaydi, javob. Motor remont birinchisi. Ochilishi, motorda ochilishi o'zi bir. Gilza ham birinchiga ishilindi. Xudo xohlasa zo'r sharmanda qilmaydi bu mototsikl.